qaraat. Elyapti, gaplat elyapti. Assalomu alaykum. Xudo shukr TV kanalini doimiy hamda tasodifiy kuzatuvchilari, barchalaringizga kun xayrli bo'lsin do'stlar. Bugungi video rolikimiz shu haqida bo'ladi do'stlar. Elimizda, yurtimizda Adil usta nomi bilan hammamiz bilgan, hurmat qilgan, tanigan inson bu Adilbek akamiz, Bekchanov desak hamma taniydi. Xorazm viloyati Yangiariq tumani Ko'riktam qishlog'ida istiqomat qiladi bizim mahallada. Og'amiz usta hunarmand. Shu damirdan eshik, keyin zabor, yana shu bilan birgalikda kağıt damirdan sarinjak, barcha narsalarni yasaydilar o'zlari. Adil, assalomu alaykum. Salom, yaxshimisizlar? Harmon ishlar bilan. Bor. Zo'rmisiz? Hamma o'q o'jashadilar, ammo hazillashib ko'rib boshqalarni chiqarasan, qo'ldan ish yamaydigan insonlarni bizlar ham chiqarib turarlar. Qani Adilbek? Yaram bir yurtda. Yine bir mavrida geldi. To'yxonaning oldinda Islom og'ami zdaniyasida ishlab turibdi ekanlar. Usta, necha xizmatlarni ko'rsatasiz? Men hozir o'zim bilganimcha, bilmaganimcha aytib qo'ydim. Necha xizmatlar kerak bo'lsa sizga murojaat etsizlar. Men siz telefon raqamingizni ham ekran tenda qoldiraman, xudo xolasa. Biz shunday vez uzatamiz. Shunday apteka, balisalarni uzatamiz. Darvoza, eshik, gitaveradi har xil ish, suvalchalik ishlar bo'lsa. Kağıt, sarinjak, her xil xizmatlarni qilamiz. Telefon nomerimiz 99 620 02 42. Rahmat, xudo xolasa. Ana yuqorida Adilbek akam aytgan xizmatlarga kimda ehtiyoj bo'lsa agarda bemalol yuqorida aytgan telefon raqamlariga murojaat etishlaringiz mumkin do'stlar. Men video tagida, ekranni tagida yozib ham qoldiraman. Bemalol telefon orqali murojaat qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Kimda kim usta kerak bo'lsa ana shu aytilgan yuqoridagi xizmatlar. Adilbek aka, sog' bo'ling, omon bo'ling. Ishlaringiz omad, bemalol ishingizni davom ettirishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, bizning kuzatuvchilarimiz ijtimoiy tarmoqda videoni sho'rnacha ko'rganlaringiz uchun rahmat. Videolarimizga yaksa like bosib, izohlarda o'z fikringizni yozib qoldirishni unutmanglar do'stlar. Zira sizlarni bosgan like'ingiz uchun hech qanday sizlardan moddiy mablag' ketmaydi, yozgan izohingiz uchun ham, lekin biz uchun foydasi katta. Chunki videolarimiz keng tarqaladi va shu bilan birgalikda bizning auditoriyamiz kengayadi. Altın başlarınız aman bo'lsin, musafir do'stlar, o'zingizni ehtiyot qilinglar. Sog', omon bo'linglar, yaxshilikda ko'rishaylik.